ayol kişi o'zini qabul qilmagan ayol kishini eri unga xiyonat qiladi. Bilasizmi shuni? Eringiz xiyonat qildimi? Demak, siz o'zingizni qabul qilmadingiz. Eringiz xiyonat qildimi? Demak, siz ko'chadagi boshqa ayol sizdan ustun bo'lishiga ishonasiz. Sizdan zo'rroq bo'lishiga ishonasiz. Bilasizmi, ayollar bilan sessiya o'tkazaman. Va mana shu turmush o'rtog'i xiyonat qilgan ayollar u yoshda deb aytishadi. U yosh dedi, lyubovnitsasi dedi, u mendan ko'ra yoshroq dedi, u mendan ko'ra anaqaroq dedi, energiyasi ko'proq dedi. Ya'ni o'sha vaqtda ayol nima deyapti? Men qariman deyapti ayol, shifoladim. Meni energiyam yo'q deyapti. Ya'ni boshqa ko'chadagi ayol undan ustun bo'lishiga ishonadi. Tushunyapsizmi? Ana o'shanaqa ayollarda xiyonat bo'ladi. Xiyonat men ayollarga erkaklar xiyonat qilgan erkaklarni ayollari bilan juda ko'p sessiyalar o'tkazdirganman. Juda ko'p konsultatsiyalar o'tkazdirganman. Ular e'tiborini uni lyubovnitsasidan, oshiqasidan o'ziga qaratgan vaqtida, o'zini tan olgan vaqtida, o'zini sevgan vaqtida eri ham qaytib kelgan oldiga. Bilasizmi? Eri ham lyubovnitsasini esdan chiqarib, xotinini oilasini oldiga kelgan. Nega? Nega? Chunki ayol o'zini tan oldi. Kimligini tan oldi va boshqa ayol undan ustun bo'la olmasligini tan oldi. U hammadan ustun, u birinchi ekanligini tan oldi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni o'zi uchun bu birinchi. Chunki tashqi dunyo sizning ichki dunyoingizning aksi. Agarda sizning ongingizda ko'chadagi qaysi bir ayol sizdan chiroyli, mana misoliga bir qiz paytda bunday qarashadi-da ayollarga, voy, ma bu ayol zo'r chiroyli ekan-a, o'zi chiroyli ayol ekan-a deb aytishadi. Va bir xillarini aytgan gaplariga e'tibor qaratsangiz, ular chiroyli ayol ekan degan vaqtida o'zini shu darajaga pastga urib aytishadi. Voy, men bunaqa emasman-da, menda bunaqa emas-da deb bir pastda o'zini yomonlab ketadi u ayollar. Kuzatganmisiz? Ya'ni o'zi avvalambor unga eri xiyonat qilmagan, unga o'zi xiyonat qilgan, uni o'zi o'ziga xiyonat qilgan. Eri esa buni faqat aks ettirib bergan, ko'rsatib bergan. Tushunyapsizlarmi? Eri buni faqat ko'rsatib berdi. Ayolni xiyonat qilganini, o'ziga xiyonat qilganini. Tushunyapsizlarmi, azizlar?